Assalomu alaykum Xorazm yo'llar kanalining obunachilari. Bugun biz sizlar bilan navbatdagi Xorazm bo'ylab sotiladigan uy-joylar narxlarini ko'rib chiqamiz. Albatta, bizning keyingi uy-joy e'lonlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni va albatta video keng tarqalishi uchun ham like bosishni unutmang. Demak, biz videomizni boshladik. Urganch tumani Shermatlar mahallasida joy sotiladi. Manzil o'pka bolnisa orqa tomoni. Shovat yo'lidan kelinadigan bo'lsa, Boron zapravka orqasida joylashgan. Narxi 400 million so'm. Murojaat uchun telefon +99 890 557-04-08. Xonalar soni 6 xonali. Umumiy maydoni 420 metr kvadrat, yashash maydoni ham 420 metr kvadrat bo'lgan. Joylashgan joyi qishloq joylarida. Uyning qavatlar soni 2 etajli, shift ya'ni patolog balandligi 5 metr, uy jihozlari yo'q, uyning holati o'rtacha ta'mirlangan, uy turi kotej, bino turi g'ishtdan qurilgan, suv, gaz va svetdan umuman muammo yo'q, gaz magistral quvurdan ulangan, hammom alohida, qurilish yetkazib berish yili 2017-yilda qurib bitkazilgan joy, uyda quyidagilar mavjud. Podval, omborxona, garaj, sabzavot bog'i, yaqin atrofda kasalxona, poliklinika bor. Komissionni yo'q. Urganch tuman Chalish shaharchasida 800 metr kvadrat turar joy sotiladi. Barter, abmen yoki boshqa variantlarga ham bor. Murojaat uchun telefon +99 894 109 044. Narxi 100 million so'm. Xonalar soni 8 xonali. Umumiy maydoni 800 metr kvadrat, yashash maydoni 300 metr kvadrat, joylashgan joyi qishloq joylarida, uyning qavatlar soni 1 etajli, shift ya'ni patolog balandligi 3 metr, uy jihozlari yo'q, uyning holati yarim tayyor, bino turi g'ishtdan qurilgan, suv markaziy suv ta'minoti bilan ta'minlangan, elektr bor, isitish svet orqali, gaz yo'q. Qurilish yetkazib berish yili 2015-yilda qurib bitkazilgan uy. Uyda garaj, sabzavot bog'i, yaqin atrofda bolalar bog'chasi va maktab bor. Komissionni bor. Yangi bozor tumani Urganch Shovot yo'lida 14-kilometrda uy sotiladi. Murojaat uchun telefon +99 899 133 05 44. Narxi 320 million so'm. Xonalar soni 4 xonali, umumiy maydoni 1300 metr kvadrat, joylashgan joyi qishloq joylarida, uyning qavatlar soni 1 etajli, shift ya'ni patolog balandligi 3 metr, uy jihozlari bor, uyning holati o'rtacha ta'mirlangan, bino turi g'ishtdan qurilgan, suv markaziy suv ta'minoti bilan ta'minlangan, elektr bor, isitish svet orqali, gaz yo'q, uyda garaj, sabzavot bog'i bor. Yaqin atrofda bolalar bog'chasi va maktab ham bor. Komissionni bor. G'aybu firma ko'chada 200 kvadrat metr uglovoy joy barcha jihozlari bilan sotiladi. Narxi 350 million so'm. Murojaat uchun telefon +99 888 333 0761. Xonalar soni 5 xonali, umumiy maydoni 200 metr kvadrat. Yashash maydoni ham 200 metr kvadrat, manzil shahar atrofida, uyning qavatlar soni 1 etajli, shift ya'ni patolog balandligi 3 metr, uy jihozlari bor, uyning holati o'rtacha ta'mirlangan, uy turi kotej, bino turi g'ishtdan qurilgan, suv markaziy suv ta'minotidan ta'minlangan, elektr bor, gaz magistral gazdan keladi. Qurilish yetkazib berish yili 2016-yilda qurib bitkazilgan uy. Uyda quyidagilar mavjud: garaj, konditsioner, yaqin atrofda shifoxona, poliklinika, bolalar bog'chasi, restoranlar va kafelar bor. Komissionni yo'q. Chalish Oltinsari ko'chada 400 metr kvadrat tayyor kirib yashasa bo'ladigan suv, svet, spajen bor joy sotiladi. Almashtirish variantlari ham bor. Ikkilamchi kredit qilishimiz ham mumkin. Shaharda 1, 2, 3 xonali kvartiralarga ham
Bartier Bor. Müraciət üçün telefon +99 893 875 57 78. Narxı 150 milyon som. Xonalar soni 5 xonali. Umumiy maydoni 400 metr kvadrat. Yashash maydoni 400 metr kvadrat. Manzil shahar atrofi hududida. Uyning qavatlar soni 1 etajli. Shift, ya'ni potolok balandligi 3 metr. Uy jihozlari yo'q. Uyning holati o'rtacha ta'mirlangan. Bino turi g'ishtdan qurilgan. Suv bor. Svet bor. Isitish svet orqali, gaz yo'q. Hammom alohida. Qurilish yetkazib berish yili 2001-2010 yillarda qurib bitkazilgan uy. Uyda quyidagilar mavjud: podval, omborxona, garaj, sabzavot bog'i. Yaqin atrofda avtoturargoh, maktab, ko'ngilochar muassasalar, restoranlar, kafelar, istirohat bog'i, kasalxona, poliklinika, supermarket, do'konlar va bolalar bog'chasi, bolalar maydonchalari bor. Komissionniy bog'.